Jonim munosib bilan bilmaysan, xirta ahmoq ekansan-ku. Mani ilojim yo'q, ma senga 2 qo'yishga majburman. Iltimos, iltimos, 2 qo'ymang, agar men qolsa 2 olsam. Men bu yerda yiqilib tushib va kursni boshdan o'qishimga to'g'ri keladi, men 1 yilimni yo'qotaman axir. Kechirasan, lekin 3 qo'yishim uchun sen biron narsani ham bilishing kerak. Men bilaman, men bilaman. Men bilamanki, sizning ko'zlaringiz juda ham chiroyli. Xo'p, davom etur. Sochlaringiz esa ta'riflashga til ojiz. Faqatgina 3 harf VAU. Vau. Mayli, 3 baho qo'yib bera qolaman, epladim barakalla. 4 qo'yib bera olasizmi? Yo'q. Iltimos, 4 qo'yib bering, men sizga so'z beraman, keyingi yilda men sizning faningizni har kuni o'qiyman, iltimos. Aniq va'da berasanmi? Aniq-aniq, aniqrog'i bo'lishi mumkin emas. Mayli, zo'r g'ilabsan, 4 ola qolasan. 5 qo'yib bera olasizmi? Yo'q. Iltimos. Yo'q. Men aytganingizni qilaman. Va yana bir marta yo'q. Manda qotog'im shirin. Yo, aniqrog'i nima? Mani qotog'im shirin. Nima, urashdami? Ha. Bo'lishi mumkin emas. O'zingiz tatib ko'ring. Tfu, yaxshi, qotog'i qotog'i, shunaqa shirin emas. Ay, turizni qo'yavering bo'lmasam. Instagramdagi Zebot Anibla TV uchun o'zbek tiliga o'girilgan. Zebot Anibla TV, Kirilla va Kulilla.